Salom barchaga, sizlar bilan DaVinci zo'ruvining navbatdagi blokini boshlaymiz. Xo'p, ushbu blokda ya'ni teoriyalar bo'ladi. Xo'p, birinchi keldi aytadiganim, misol kursi boshida sizlar bilan birgalikda o'sha color space va gamma kabi tushunchalarga ega bo'ldinglar. Endi bazadan, nima deydi, boshidan aytib ketmadim, ya'ni bazaviy ma'lumotlarni ana endi aytishga qaror qildim. Sabab mana bunaqa narsa bor-da, misol men hozir sizlarga faqat boshida nazariyani tushuntirib, keyin amaliyotda qilib ketursam, ana boshidagi nazariya esdan chiqib ketadi-da. Sizlarga aynan amaliyot boshlashdan, ya'ni eslarda bo'lsa o'sha RED, ARRI kameralarni ochib, ularni interpretatsiya qilishdan oldin agar mana shu color space'larni aytganimda sizlarga qanaqadir g'alati tushuncha, qanaqadir g'alati so'zlar bo'lardi. Shuning uchun birinchi sizlarni amaliyotda ko'rsatdim. Qisman bo'lsa ham tushuncha berib ketdim. Ana endi yana alohida g'oslar bilan bitta bo'lim, aynan nazariya teoriyalar bo'yicha hozir bitta bo'lim polni ko'rib chiqasizlar. Undan keyin haqiqiy color grading jarayoni qanaqa amalga oshirilishini undan keyingi blokda yanayam batafsil ko'rib, ham amaliyot ham praktikani birlashtirib, bitta katta praktikada buni bilib olasizlar. Xo'p, birinchisi aytamanki, o'sha kamerada, haqiqiy kameralarda, umuman syomkalarda eng asosiy narsa bo'lgan ikkita narsa bordirdim. Bu color space va gamma. Color space bu bizadagi rang maydoni deb tarjima qilinadi, noqisik. Xo'sh, color space, ya'ni nomidan kelib chiqqan holda rang maydoni o'zi, mana xo'p, mana bu jadvalimizni, ya'ni diagrammamizni ko'radigan bo'lsak, to'g'ri diagramma emas. Ya'ni x, y o'qida ranglar qanaqa joylashishi bu yerda ko'rsatilgan, ya'ni inson ko'ra oladigan, mana mana bu ushbu rasmda rang oralig'i hisoblanadi, ya'ni inson ko'ra oladigan bu rang oralig'i hisoblanadi. Ya'ni sizlar bilan color space tanishish boshladi, ya'ni inson ko'zi ko'ra oladigan bu rang maydoni. Xo'p, undan keyingisi mana REC 709 degani, bu bizlar ishlatadigan shu hozirgi kundagi barcha qurilmalar, televideniyami, telefonmi, planshet, kompyuterlarni barchasi REC 709 da ishlaydi. Ana endi bu REC 709 da ishlash bilan farqi bor. Ya'ni ushbu ranglarni 100% qo'llab-quvvatlaydigan monitorlar, texnikalar bor. Yoki buni qisman to'liq bo'lmagan, ya'ni где-то 70-80% haqqoniy ko'rsatadigan rang oralig'i ham bor. Mana buni hali monitor tanlash, aynan DaVinci uchun, umuman color uchun monitor tanlash haqida buni batafsil gaplashamiz. Xo'p, mana REC 709 ni ko'rib oldinglar. Aytgancha, DaVinci ham aynan REC 709 da ishlaydi, chunki barcha zamonaviy devicelar aynan color jarayonlari 709 da amalga oshirilgandan keyin DaVinci ham REC 709 da ishlaydi, Premiere Pro ham, umuman bitta bo'lmas, Photoshop ham, ya'ni rang bilan bog'liq barcha programmalar aynan REC 709 ni qo'llab-quvvatlaydi. Xo'p, REC 709 haqida aytadigan bo'lsam, tarixiga nazar solsak, aynan televideniya bilan bog'liq, ya'ni o'sha raqamli televideniya kirib kelgandan keyin aynan o'sha REC 709 o'shan bilan qo'shilib birga kirib kelgan. Xo'p, bundan keyingisi P3. Endi bizada, endi aslida qaysi davlatdan turib ko'rayotganini bilmadim, zamonaviy rivojlangan davlatlarda aynan P3 orqali ko'rsatadigan zamonaviy kino proyektorlar bor. Aynan biz o'sha IMAX zallarda ko'radigan yoki katta kinoteatrlarda ko'radiganimiz bu P3 rang oralig'ida ko'rsatuvchi proyektorlar hisoblanadi. Agar biz uni color space, ya'ni rang maydoniga qarasak, xo'p, bunda rang maydoni REC 709 ga qaraganda kengroq. Shuning uchun ham ko'rsanglar, koloristlar katta, ya'ni proyektorni yoqib olib, katta kinoteatrlarda kadrlarni bo'yiydi. Chunki ularning eng asosiysi tomoshabin ko'radiganlari baribir kinoniki, kino zallarda bo'lgani uchun kolorist ham aynan kino zalda o'tirib, eng qimmat bo'lgan yaxshi proyektorlarda kadr qanaqa chiqyapti, rang qanaqa ko'rinyapti, ana ham o'zini monitorlarida umuman yaxshi koloristlar 3-4 talab monitorlar qo'yib, keyin bitta alohida katta televizor, agar u reklama, klip yoki ijtimoiy tarmoqlar uchun video qiladigan bo'lsa televizor, yoki anaqangi kino sohasida ishlaydiganlar esa katta proyektorlarda kadr bo'yiydi. Mana o'sha bu P3 oraliq, P3 color space deyiladi, ya'ni P3 rang maydoni. Xo'p, undan keyingisi bizdagi bu REC 2020 hisoblanadi, ya'ni ultra HDlar uchun, ya'ni 4K televideniya rivojlanish boshlagandan keyin aynan chetda
Aynen, xuddi Rek 709'u yani hem kattaroq bo'lgan Cherokee maydoni hisoblanadi. Yani Rek 2020. Hali bu katta bo'lib trendga chiqib ketmadi. Lekin hozir kunda kundan-kun rivojlanayotgan va ko'pgina zamonaviy televizorlarda mavjud bo'layotgan Color Space standart hisoblanadi. Rek 709 bilan solishtirsak, bunda ancha rang maydoni kengroq. Hop, undan keyingisi mana Log va Rav. Hop, endi ana kameralar haqida gapiradigan bo'lsak, hop, kameralarda mana misol Sony, Canon, Panasonic kabi bular log videolar olishadi. Ya'ni Panasonic V-Log, Canon C-Log, Sony S-Log mana shunda log oladigan bo'lsa, loglar bizani o'sha inson ko'radigan ko'zdan, ya'ni mana bitta turli kameralarniki bu yerda o'rnagan aynan shu bu slaydda, ya'ni inson ko'radigan rang oraliqdan qaysidir qismi ko'proq, qaysidir jihatdan kamroq. Lekin unutmanglar, mana shuncha kameralarni ko'rsanglar ham hech qaysi biri baribir inson ko'zi ko'rganchalik color space ko'ra olmaydi va inson ko'zi ko'rganchalik yorug'likni his qila olmaydi hech qaysi kamera. Hali dunyoda naqasi yo'q. Hop, undan keyingisi ARRI Red, Blackmagic kabi kameralar RAW formatda tasvirga oladi. Hop, RAW haqida sal tur bu alohida video bor. Qisqacha uni to'liq tushunib olasizlar. Men aytmoqchi bo'lganim, mana kameralar rangi qanaqa ko'rishi, ya'ni color space. Undan tashqari har bitta kamerani o'zini color space sozlamalari bor. Esingizda bo'lsa o'sha boshida videolarda, oldingi videolarda aynan color space degan joyiga har bitta kamerani o'zini maxsus color space'larini tanlab qo'yibotdik. Xo'p, mana eng asosiy bo'lgan tushunchalardan bittasi bu color space hisoblanadi. Buni haqida color space shu paytgacha bizdani Premiere Pro, Edusmi, Avid'larda qiziq bo'lmagan, lekin agar sizlar rang bilan yaxshi ishlaydigan bo'lsangiz, endi baribir shu rang ishlash uchun baribir ushbu kurs olgansizlar, DaVinci Resolve'ni shuning uchun ham ko'ryapsizlar. Ya'ni shu eng muhim narsa color space va gamma. Xo'p, color space haqida shu edi. Keyingi videoda ana slayddan ko'rdinglar, gamma haqida gaplashamiz. Salom barchaga va nihoyat DaVinci Resolve kursimiz tayyor. Siz kursimiz davomida professional kameralar, ya'ni Red, ARRI, Blackmagic kabi kameralar olgan RAW videolar bilan ishlasangiz, bundan tashqari Sony, Canon, Panasonic kabi kameralar olgan log videolarni ham bo'yashni o'rganib olasiz. Va bundan tashqari bizda Rek 709, ya'ni bizning oddiy oladigan videolarimiz, telefonda yoki oddiy kamerada olgan videolarimizni ham qanday qilib color grading ishlarini amalga oshirish uchun turilgan. DaVinci Resolve kursini o'ziga xos jihati, siz hech qanaqangi oldin DaVinci ishlatib ko'rmagan bo'lsangiz ham ushbu kursni ko'rib, siz noldan barcha, ya'ni dastur elementlarini to'liq va mukammal bemalol o'rgana olasiz. Har xil kameralarda rang bo'yash ishlarini amalga oshirib ko'rib, o'z amaliyotingizga va portfoliyozga ega bo'lasiz. Ushbu kurs 6 ta bo'lim, 112 ta video va 22 soatdan iborat bo'lgan bu video kurs hisoblanadi. Ushbu kursda sizga dastur va ushbu kursga kerakli bo'lgan barcha materiallar beriladi. DaVinci o'zi aslida murakkab dastur hisoblanadi, lekin ushbu kursda bularni barchasi oddiy va sodda tilda tushuntirilgan. Ushbu kursni tugatganlarga maxsus sertifikat beriladi. Faqatgina undan oldin siz kursni tugatganingizdan keyin o'zimizda maxsus imtihonimiz bor. Imtihonni topshirsangiz, sizga o'zimizda maxsus sertifikatimiz topshiriladi. Sertifikatlar butun O'zbekiston bo'ylab bepul pochta orqali yetkazib beriladi. Agar siz boshqa davlatda bo'lsangiz, ushbu sertifikatni elektron varianti sizga yuboriladi.
Da Vinci zoru. Kadrlarga rang berish vaqti keldi.